soati darsimizdan mavzumiz milliy o'zlik. Milliy o'zlik nomi bilan ko'rinib turibdiki, bu bizni milliyligimizni, o'zligimizni anglatadi. Hozirgi prezidentimiz aytgan so'zlar milliy o'zligimiz haqida. Eng bosh tamoyillardan biriga aylanib ulgurgan. Har bir unsur, har bir yo'nalish e'tiborda. Yildan yilga davlatlarga bo'lgan hurmat kuchaymoqda. Milliy o'zligimizda timsoli bo'lgan, ma'naviyatimiz asosi bo'lgan ona tilimizga e'tibor yanada kuchaytiriladi. Tariximiz va ajdodlarimiz merosi yanada ko'proq qadrlanmoqda. Ular o'z xalqini taraqqiyot sari boshlagan jadid bobolarimiz, milliy ozodlik yo'lidagi jon fido etgan ulug' ajdodlarimizdir. Ular g'oyat og'ir sharoitda ham milliy istiqlol va hurriyat g'oyalariga sodiq qolgan qahramonlarimizdir. Madaniyatimiz va qadriyatlarimiz e'zoz topmoqda. Qadim tariximizdan kelib chiqqan holda ota-bobolarimizga xos ezgu qadriyatlarni ro'yobga chiqarish, ya'ni inson qadrini ulug'lash, bu biz uchun chinakam demokratiya namunasidir. Vatanparvarlik va vatan ravnaqi uchun daxldorlik tuyg'usi keng targ'ib qilinmoqda. El-yurt posboni va qalqoni bo'lish bu dunyoda eng ulug' va muqaddas ishdir. Men kimman? Men kimlarning avlodiman? Meni qanday kelajak kutmoqda? degan savollarga javob bera oladigan jamiyat shakllanmoqda. Millat uchun, xalq uchun deb yashasangiz, vatan va xalq ham sizni e'zozlab boshiga ko'taradi. Yangi O'zbekistonning oltin avlodi bo'lib, uning zafar bayrog'ini baland ko'tarishdan hech qachon to'xtamang, aziz farzandlarim. Milliy o'zlik bizning ildizimiz. O'zligini asrab qolgan millat esa barhayotdir.